assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar sizlar bilan yana baxtriddinov olimjon azizlarim bugungi mavzuyimizda ham ko'pchilik ayollarga qiziq va taalluqli bo'lgan mavzuni ko'taramiz ayollar nimadan energiya oladi ular nimadan mazza qilib xursand bo'la oladi ayollar dunyodagi hamma narsadan energiya olishi mumkin dunyodagi har bir narsadan ayollar oddiy odamlarni ko'rsa ham energiya ola oladi tabiatga chiqib sayr qilsa ham konsertga tushsa ham bitta o'ziga nimadir bitta ko'ylak sotib olsa ham o'sha narsadan energiya oladi ho'p endi aytishingiz mumkin nega men o'zimga ko'ylak sotib olsam ham aylanishga borsam ham qayerlargadir borsam ham xursand bo'lolmayman nega siz o'zi umuman hayotda yashashdan charchab qoladi ayol kishi zerikib qoladi boshidan ko'rib chiqamiz buni asosiy sababi ayol kishi nega xursand bo'lmay qoladi ayol kishi o'zini hayotidan chiqib ketib qoladi doim u boshqalarni o'ylab yuradi hop I, kimdir yomon kun kim tushgan bo'lsa boshiga o'sha kishini ayollar ko'proq otasini akokasini ukasini o'ylaydi otasini akokasini o'ylab e, yoki onasini yashagan kunlari uchun siqiladida onasiga achingan holatda o'zi e, energiya ololmay qoladi o'zi faqatgina salbiy salbiy e, negativ energiyaga ko'milib ketadi e'tibor bering onaga achinish oqibatida yoki ularni hayotiga aralashishi oqibatida boshqa bir sabab bo'lishi mumkin ayol kishi doim xafa bo'lib yuribdimi u xursand bo'la olmayaptimi demak uni onasi qanday xursand bo'lishni bilmaydi u oже o'rgangan u uchun ya'ni ayol kishi uchun o'sha xafalik energiyasizlik energiya tushib yurishi shu darajada oddiy holat bo'lib qoladiki konikadi ko'nikadida bunga ya'ni bir kun ikki kun bunaqa bo'lsa e, mayli o'tib ketadi deb chiqishga harakat qilmaydi uже o'rganib bo'ladi o'sha holatga ko'nadi rozi bo'ladi shunaqa yashashga nega chunki u yillardan beri o'zini xursand qilmasdan o'zini haqiqiy ayoldek his qilmasdan haqiqatdan o'sha ayollik baxti nimaligini ojizalik nimaligini bilmasdan yashab kelyaptimi demak bu yerda u o'sha xursand bo'lishni bilmaydi ayollik baxti qanaqa ekanligini bilmaydi mana shu sababli ham ayol kishi hech narsadan energiya olmay qo'yadi uni hech narsa xursand qilmaydi unga uh, narsa olib bersangiz ham deylik o'zingiz agar ayol kishi bo'lsangiz narsa olsangiz ham uh, pul olsangiz ham pul ishlatsangiz ham hech narsa xursand qilmaydida sizni hamma narsa как oddiy narsa siz uchun oddiy shunchaki bo'lishi kerak bo'lgan narsa chunki u narsalar aslida o'zingiz uchun emas siz o'zingizni xursand qilishdan ko'ra boshqalarni ishini ustun qo'yasiz boshqalarga xizmat qilishni ularni iltimoslarini bajarishni ularni xursand qilishni ustin qo'yasiz erimga yoqayki erimga yaxshi gapirayki erimga mana bunaqa bunaqa yordam berayki uni hamma aytganini qilayki u mendan rozi bo'lsin u mendan xursand bo'lsin o'zi umuman hamma ayollar energiya oladi qanaqa boshqalarni e'tiborini tortishni hok, xohlaydi boshqa insonlar unga e'tibor berishini uni yaxshi ko'rishini uni uh, xuddiki uh, menga keraksan rahmat senga deb maqtov eshitishni xohlaydi ayol kishi o'sha narsani o'ziga o'zi berolmadimi bu yerda tanadan qarzdorlik boshlanadi ayollik energiyasi tushib ketadi erkaklik energiyasi qancha ko'tarilib ketavergandan keyin erigizga yordam berasizmi boshqa erkakka yordam berasizmi xoh boshqa bir insonga siz uh, rahmdillik qilib shu insonni mana shu vaziyatdan chiqaray yordam beray bechora bir qiynalib qoldi dedingizmi o'sha inson tarafidan zarba yeysiz aynan o'sha inson sizga beffolik nega chunki siz o'zingizni xursand qilishdan ko'ra уже boshqa birovni xursand qilishni ustun qo'yyapsizda o'zingizni kim xursand qiladi O'zingiz aytayapsiz, men bunga yordam bersam u meni maqtasa o'sha narsadan xursand bo'laman aynan mana shu sabablar orqasidan ayol kishi energiya ololmay qoladi aslida ayol kishi har bir narsadan energiya olish mumkin o'zidan ham energiya olishi mumkin o'zidagi bor narsalarga minnatdor bo'lib xursand bo'lib o'zini uh, hattoki o'sha tanasini tanasidan minnatdor bo'lib ayol bo'lib tug'ilganligi uchun minnatdor bo'ladigan bo'lsa o'sha tanani ayol bo'lib yaratilganligi uchun haqiqatdan ayollikni his qilib minnatdor bo'ladigan bo'lsa bu yerda ayollik uh, energiyasi ko'tarilib ketaveradi ayollar energiya oladi bunday ayollar sov'aga ochiladi eri pul beradi eri ularni qadrlaydi chunki ular o'ziga uh, e'tibor beradi o'zini sevadi o'zini sevish deganda e, tanasiga nimalardir qilib faqat chiroyli ko'rinish emas ayol kishi eng avvalo o'ziga e'tibor berishni o'rganishi kerak sevgini boshqa birovlardan emas o'zidan olishni o'zini sevishni o'rganish kerak judayam ko'pchilikda shunaqa o'sha o'zini seva olmaydi ayollar nega chunki u bilmaydida o'zini sevish qanaqaligini siz bilmaysiz sizni ong ostingiz faqatgina biladi nimani boshqa birovlardan e'tibor olishni biladi yig'lab janjal qilib urushib uh, o'zini bechora ko'rsatib nimalardir qilib faqat boshqa birovlardan e'tibor olishni biladi lekin o'zini sevish nima ekanligini bilmaydi chunki u ko'rmagan siz yoshligingizda bolaligingizda faqatgina o'sha nimani ko'rgan bo'lsangiz e'tibor olishni qanaqa turini ko'rgan bo'lsangiz hozir siz o'sha hayotda yo bolaligingizda ko'rgan hayotda yashab o'zizga e'tibor olyapsiz bolaligingizda siz o'zini sevadigan o'zini haqiqatdan qadrlaydigan ayolni ko'rmagansizda siz bolaligingizda ayol kishini sevib qadrlab uni hurmat qilib uni xursand qilishga harakat qiladigan erkakni ko'rmagansizda bolaligingizda ong ostizga mana kolub, bu qolip qanaqa qolipni joylashtirgan bo'lsangiz ong ostizga aynan o'sha qolipga mos tushadigan voqealar hayotingizga kirib keladi deylik sizni miyangizda to'rt burchak qolip bo'lsa boyagi yurakchalik qolipni olib kelib joylashtirsangiz joylashmaydi nega chunki sizni qolipingiz boshqacha siz sevgini mehrni muhabbatni baxtni qabul qilolmaysiz qabul qilishni bilmaysiz uni qanaqa olishni bilmaysiz siz shundoq ham o'zingizni agar sevib yaxshi ko'rishni boshlasangiz ishonavering yigitiz deymanmi eriz deymanmi o'sha kim bo'lishidan qat'iy nazar hamma sizga e'tibor berib sizni sevishni boshlaydi sizni qadrlashni boshlaydi qadrli ayolga aylanasiz уже siz o'zingizni sevganingizdan keyin keragi ham qolmaydi sizga boshqalarni <muchos> e'tibor berishini sevishini sen ayolsan sen zo'rsan sen yaxshisan keraklisan deyishini siz his qilib yashashni boshlaysiz shunr ya'ni on ostigizda to'rt burchak qolip borda unga boshqacha qolipni olib kelib boshqacha voqeani boshqacha dasturni o'rnatsangiz u joylashmaydi nega chunki sizni hayot dasturiniz yashash programmagiz shunaqa buni faqatgina ong ostiga tushgan holatda o'sha dastur nimaga xizmat qilyapti sizni nimadan himoya qilyapti hozirgacha nega shuni ishlatib kelyapsiz va o'zgarsa nima o'zgaradi ya'ni o'sha dastur o'zgarsa hayotingizda nima o'zgaradi o'sha narsalarni ong ostizdan o'zgartirib ong ostizga ko'rsatib berish kerak mehrli ayol bo'lib yashash qanaqaligini va ko'rsatib berish bilan bir navbatda ong ostigizni o'sha narsaga o'rgatish kerak ana o'shandagina sizni hayotingiz o'zgaradi mana bu hozirgi sizni yuragingizni siqib turgan tomog'igizga tiqilayotgan joningizga tekkan balki muammolar o'zgaradi sizlarni qanday muammolar bezovta qilyapti iltimos izohlarda o'z fikrlaringizni yozib qoldirishingizni so'rardim albatta o'zgaring o'zgarish sizdan boshlanadi va butun hayotingiz o'zgaradi sizlar bilan professional professionalpsixolog va ong osti bilan ishlash bo'yicha mutaxassis bahriddinov olimjon bo'ldi sizlar bilan birga rivojlanayotganimdan va sizlarga o'sha bilimlarimni bo'lishayotganimdan juda xursandman salomat bo'ling azizlar